Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, sizlar uchun maxsus video tayyorlaganmiz. Mashina balon aravalarimiz, skuter balonlari ham bor, ulardan ham video qilamiz. Hozircha mashina baloni soplari turbadan bo'ladi, listlari konteynerda tomidan bo'ladi, eng qalin joyidan. Oyoqlari ham rossiyskiy turbalardan bo'ladi, kashaylari ham chiroyli qilib berilgan. Xudo xolasa xizmatinglarni qiladi, uyaltirib qo'ymaydi inshaalloh. Mana bular hammasi zakazga tayyorlangan. Hozir dastavka qilib jo'natib yuboramiz. Mana oldidan ham ko'rishinglar mumkin. Mashina balon 12-13 diskada bo'ladi. Andijon bo'ylab dastavkalarimiz bor. Narxi juda ham arzon. 420 ming so'mdan ishlab chiqarish seximiz o'zidan video qilib olganmiz. Manzil Andijon viloyati Asaka shahrida. Kimga shunaqa aravalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.